Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Qafaslarimiz tayyor bo'ldi tovuqlar, kaptarlar uchun. Обзор ni ko'rsatib o'tamiz. Sizlardan bir dona layk kutib qolamiz. Qafasimiz mana заказ ga tayyorladik. Arka tomli, yarqi ko'rinishdagi, ranglari cho'kko shokolad rangda ajratilgan. Eshiklari mana alohida baho berasizlar. Juda ham chiroyli holatda tayyor bo'ldi. Setkalari mayda ko'z setkalardan. Ichiga kirib tanishtirib o'tamiz. Qafasimiz odam bemalol ko'taradi va 12 ta katta katta uyalari bor. Toshkentga, Namangandan заказ ga tayyorlab berdik qafasimizni. Ichlari ham cho'kko rangda, tomlari arka, odamni bo'yi tegmaydi. Juda ham chiroyli holatda did bilan ishlandi qafasimiz. Xudo xohlasa, egalariga ham juda ham manzur bo'ldi. Qafasimizni Namangan viloyatidan Toshkentga yetkazib berish xizmati bilan 2 400 000 so'mga tayyorlab berdik. Mana bu yerda tovuqlar uchun размер lariga keladigan bo'lsak, uzunligi 2 metr, enigi esa 1,30 santimetrli. Ikkala tomonda ham mana tuxumlash xonalari, роддом lari mavjud. Mana eshigini tashqaridan turgan holatda tuxumini olib foydalanish mumkin albatta. Eshiklariga keladigan bo'lsak, arka shaklida mana chiroyli qilib, mana bu yerda baho berasizlar. Mana chizilib ketmaydigan bir нержавейка lardan qo'yganmiz va qolaversa, yo'llari ham, orqa tomonlari ham HDF tekstalit materiallarni qo'yganmiz. Oldida лоток lari, suvlar pastga oqib ketadi, oxiriga tushmaydi. Oxirlari ham mana ochilishlari juda ham chiroyli, a'lo darajada. Mana bu yerlarga ham нержавейка lar tortganmiz, yana ham odamni o'ziga jalb qilib turadi. Setkalari zanglamaydigan qalin 2x2 ko'z setkalardan tortganmiz. Bu tomonlari ham mana tuxumlash xonalari mavjud va orqa tomonlari ham mana мрамор shaklida yonib turibdi qafasimiz. Bu qafasimizni Namangandan Baliqchi tumaniga заказ ga tayyorlab berdik. Akaxonimizga 2,5 million so'mga tayyorlab berdik qafasimizni. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Mana bu yerda ham mana kaptarlar uchun temir qafasimiz mavjud. Bo'yi 2 metr, uzunligi 1,40, eniga 1,10. Ichida arka shaklida 16 ta uyalari mavjud. Tepada parlash xonalari bor. Форточка larini eshigini tepasiga qo'yganmiz. Mana bunday ochiladi qafasimiz. Ichlari bemalol odamni ko'taradi. Цвет lari gan цвет, shokoladda mana ajratganmiz eshiklarni chiroyli turish uchun albatta. Taglarida mana обшивка lari bor. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Bizni kuzatib boring deb qolamiz. Bizda eng yangilari bizda va yetkazib berish shartlarimiz ham bor albatta. Talablaringga qarab, Xudo xohlasa, yasab yetkazib beramiz mahsulotimizni. Rahmat hammaga, salomat bo'ling.